Maskan adabı, havlu turar joyining adabı asosan ma'naviy adoblardan iboratdir. Maskanning adabi birovni yashash joyiga ikkinchisi kelib chaqirishi, bir hojatini bitirishi va shunga o'xshagan odada demak muomalalar asnosida kelib chiqadi. Shuning uchun mu'min musulmon inson boshqa birovnikiga boradigan bo'lsa, uni chaqirib, u bilan suhbat qilmoqchi, ishini bitirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, avvalo munosib vaqt tanlasin. Borganda o'sha xonadon egasini xijolat qilib qo'yadigan bo'lmasin. Bomdoddan oldin borib, eshigini taqillatmasin u uxlayotgan paytida, yoki tush paytida, yoki kechqurun yotib olganda, yana yaqin boshqa vaqtida. Demak, bir munosib vaqtini tanlasinki, borib chaqirganda xonadon egalari bemalol labbay deb chiqib kutib oladigan bo'lsin. Ularni oromini buzadigan bo'lmasin. Buning uchun bugungi kunda juda oson vosita bor, telefon bor. Oldin telefonda kelishib, men bormoqchi edim, qachon sizni vaqtingiz bo'ladi deb kelishib olib borsa bo'ldi. Odamlarimizda shu narsa yo'q. Xayoliga kelgan vaqtida boraveradi. Borib qo'ng'iroq turibdi, qo'ng'iroqni bosmasdan eshikni taqillatadi. Yoki derazani uradi, yoki baqirib chaqiradi. Ana bularni o'rganish kerak, yo'lga qo'yish kerak. Demak, munosib vaqtida borsin. Deylik, munosib vaqtini topib bordi. Qur'oni Karimda, sunnatda aytiladiki, 3 marta chaqirsin. 3 marta chaqirsin. Avvalgi vaqtlarda hech narsa bo'lmagan, qo'rg'on ham bo'lmagan, paxsadan devor qilingan, eshikni o'rniga lata to'sib qo'ygan. Shuning uchun o'sha eshikning yoniga kelib, nariqa qarab turib, assalomu alaykum, assalomu alaykum deb 3 marta shu salom berishgan. Shu chaqirig'ini o'rniga o'tgan. Ichkarida uyning egasi yo chiqqan yoki kiravur degan. Endi hozir unaqa emas. Hovli bo'lyapti, darvozalar bor, hamma yo'q, demak, yaxshilab balat qilib qurilgan. U berib eshikdan salom desa, u 100 marta aytsa ham birov eshitmaydi. O'sha eski vaqtlarda taqillatgan asboblarni qilishgan eshiklarga, keyin bunday tortsa jaringlaydigan qo'ng'iroqlarni qilishgan. Keyin borib elektr qo'ng'iroqlar chiqdi. Hozir endi uy telefonlari chiqqan. O'rnatib qo'yadi, kelgan odam tugmachani bossa, uyni egasi demak qo'ng'irog'iga tutib ossa, surati ko'rinadi chaqirib turgan odamni. Demak, shu narsani 3 marta qilish kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam hadisda shunday deganlar. Chaqirish 3 marta bo'ladi. Birinchisida kelganini bildiradi. Ikkinchisida uchrashmoqchi ekanligini bildiradi. Uchinchisida endi oxirgi xabarni bergan bo'ladi. Ana hadislarda aytiladiki, 3 marta bildirib chaqirgandan keyin javob berilmasa qaytib ketsin. Yoki degan oyatda va in qila irji'u farji'u. Agar ichkaridan turib qayting deyilsa, qaytinglar. Yo, men qaytmayman, ishim bor, chiqing bu yoqqa dema. 3 marta chaqirding, javob bermayaptimi? Demak, seni qabul qilmoqchi emas. Sharoiti yo'q. Imkoni yo'q. Endi ovoz chiqarib qayting desa, rosayla imkoni yo'q bo'ladi. Shuning uchun uni xijolat qilib turmaslik kerak, qaytib ketish kerak. Oyat karimada shunday kelgan, sahobalar aytadilarki, shu oyatga bir amal qilaylik deb ko'pchilikni chaqirib, bir qaytib ket desa edi deb orzu qilardiku, hech kim qaytib ket demas edi. Hamma marhabodir edi, chunki musulmon ummatini siymosi shu. Eshigidan chaqirib kelgani hech vaqtda qaytib ket demaydi. O'ziga noqulay bo'lsa ham chiqib kutib oladi, xursand qilishga urinadi. Ana chaqirgan odam odob bilan chaqirib chekaga o'tib tursin. Uyni egasi kelib ko'cha eshigini ochganda ro'parada turib orqadan hovli haramga kelin kelchakka ko'zi tushadigan bo'lmasin chaqiruvchini. Chekaga o'tib boshqa yoqqa qarab tursin. Eshik ochilganda ichkariga ko'zi tushmasin. Odob shu. Rasul akram alayhisolatu vasallam bir chaqiruvchini oldilariga chiqqanda shu to'g'ri qarab turganda undoq qilma, bundoq qil deb burib nariqa qaratib qo'yganlar. Musulmonlik odobi shu. Chaqiruvchi odam chaqirgandan keyin o'zi chaqirgan uyini ichiga, hovlisiga ko'zi tushmaydigan bo'lib turadi eshik ochilganda. Ana odob shu.
Endi birov eşigini açıp merhamet dedi. Yoki tugmachani bosib eşigini açıp kiravering deb ichkaridan aytdi. Shunda haligi adam salom berib kirish kerak. Oyatning hukmi shu. O'zini tanitib salom beradi. Mabodo ichkaridan kim deb so'rasa, men demaslik kerak. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamni birov chaqirib kelganda kim deganlarida men degan. Men deb Rasulullohning achiqlari chiqqan. Men palonchiman deb aytish kerak. Assalomu alaykum, men Ahmadman. Kiraversam mumkinmi? Deyish musulmonlik odobi. Mendan hech narsa bilinmaydi. U aytganidan aytmagani yaxshi uni. Ana, mana shu narsalarni odob, axloq sifatida mu'min musulmon inson o'rganishi kerak. Aytaylik, ana demak tabriklab uy egasi ichkariga taklif qildi. Salom berib kiradi. Uy egasini ko'rsatgan tarafiga yuradi. Alangalab u yoq bu yoqlarga qaramaydi. Ichkariga olib kirib, marhamat qiling, o'tiring deganda mezbon ko'rsatgan joyga o'tiradi. Uy egasini o'zini o'tiradigan joyiga mehmonni o'tirishi mumkin emas. Chunki uy egasi doim o'tiradi, o'sha joyi oila a'zolarini hurmati shunga burilgan, hamma tarafi shu. Shuning uchun uy egasini o'zini o'tiradigan joyiga o'tirmasdan uy egasi qayerni ko'rsatsa, shu yerga o'tiradi. O'tirganda odob bilan o'tiradi. Alangilab turli taraflarga qaramaydi. U narsalarni, murza narsalarni kovlashtirib, ochib yoki surib, tortib qaramaydi. Odob bilan o'tiradi. Ana uy egasini ruxsatsiz hech narsa qilmaydi. Gapi bo'lsa gapiradi, ziyofati bo'lsa yeydi. Yana chiqib ketishda ham uy egasini kuzatuvi bilan birga chiqadi. Ana odob shundan iborat bo'ladi. Mana shu odobni yaxshi o'rganish kerak. Hozirgi kunlarda ko'pchilik buni bilmaydi. Borib darvozani ochib, ochiq bo'lsa kirib boraveradi, tapur-tupur qilib. Bu ahli ayol bordir, kelin ketdek bordir, qizlar bordir. Bularni qabul qilishda tayyormasdir bular degan xayollar yo'q. Chunki mana shu odoblarni o'rganmagan o'sha odamlar.